السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Demek bugün diyalogumuz, demek başlayalımız Ahmet ve Hasan ortasındaki diyalogumuz. Assalamu aleykum ve aleykum selam. Yani yaşayış manzilleri, kayırda yaşaysan, kays köçede durasan, kays mahallede durasan deyip durup, şu manzillerini soruştu, işletiladigen diyalogumuz. Başladık, Bismillah. Assalamu aleykum ve aleykum selam. Ayna taskunu? Ayna demek sorağımız, ayna taskunu demek yaşaş. Ayna taskunu qayerda yaşaysan. Ayna taskunu etibar biraz bula ikkita o'g'il bola o'rtasida ishtirok etyapti. Ayna taskunu qayerda yaşaysan. Taskunu degani istiqomat qilasan, yaşaysan degani. Askunu fi hayyil matar. Askunu degani men yaşayman degani. Askunu taskunu da yaşaysan. Askunu bo'ladigan bo'lsangiz, men yashayman. Javobda askunu yashayman fi hayyi fi da ma'nosi deydi. Hayyi degan mahalla degan. Fi hayyil matar. Matar degani aeroport. Demak, matar aeroport degani. Askunu yashayman fi da, ya'ni da hayyi mahalla. Fi hayyil matar degani aeroportdagi mahallada yashayman. Askunu fi hayyil matar aeroport mahallasida yashayman deymiz. Xo'p, va ayna taskunu anta va ayna va sen taskunu yashaysan qayerda? Demak, sen qayerda yashaysan deb savol beryapti. Demak, askunu fi hayyil matar men aeroport mahallasida yashayman va ayna taskunu anta sen qayerda yashaysan deb savol beryapti. Askunu fi hayyil jami'a. Demak, askunu yashayman fi hayyil jami'a. Demak, hayy degan mahalla, jami'a degan universitet. Askunu yashayman. Yashayman universitet mahallasida. Ya'ni sen qayerda yashaysan deb berilgan savolga, men yashayman universitet mahallasida. Hayy degan mahalla, jami'a universitet. U men universitet mahallasida yashayman deb javob beryapti. Hal taskunu fi baytin. Endi yangi savol. Hal deganimiz ham bu mi qo'shimchasini beradi. Hal taskunu fi baytin. Sen hovlida yashaysan. Bayt bu yerda hovli ma'nosida. Hal taskunu fi baytin. Sen hovlida yashaysanmi debdi. Taskunu yashaysan, sen yashaysanmi fi baytin hovlida. Endi javobiga qaraymiz. Na'am. Na'am deganimiz demak, savolga ha deb javob berishlik. La bo'lsa yo'q bo'ladi. Na'am degani ha degani. Ha, askunu fi baytin. Ha, men hovlida yashayman. Askunu yashayman fi baytin hovlida. Demak, ha, men hovlida yashayman. Va hal taskunu fi baytin? Sen ham hovlida yashaysanmi deb. Va hal degan mi qo'shimcha taskunu sen yashaysan fi baytin sen ham hovlida yashaysanmi deyapti. Javobiga qaraymiz. La. Demak la deganimiz yo'q deb javob berishlik. La, yo'q. Askunu fi shaqqatin. Yo'q. Askunu yashayman fi shaqqatin kvartirada. Ya'ni kvartirada domda desangiz ham bo'ladi. La askunu fi shaqqatin. Yo'q, men kvartirada yashayman. Demak, askunu men yashayman degani fi idda ma'nosida, shaqqatin degani kvartira ma'nosida. Demak, yo'q, men kvartirada yashayman. Ya'ni sen ham uyda yashaysanmi desa, bu aytibdiki, yo'q, men hovlida yashayman, kvartirada yashayman deyapti. Keyingi savolimiz, endi uyingni yoki kvartirangni raqami nechchi? Ma raqomi shaqqatika. Ma degani nima degan savol uchun bu. Raqom degani raqam degani, shaqqo degani kvartira degani. Ma raqomi shaqqatika. Seni ka bu yerda sening degani ma'no beradi. O'zi shaqqo deganini o'zi kvartira, shaqqotun degani ka bo'lsa sening ma'no beradi. Sening kvartirang raqami nechchi bo'ladi? Ma nima degani? Demak, xo'p, raqam deganimiz raqam o'zbekcha shaqqotun o'zi kvartira, ka bo'ladigan bo'lsa sening degan. Sening kvartirangning raqami nechchi? Xoms 5 degani, xomsun 5. Va ma raqami baytika, sana uyingning raqami nechchi desa, tasiya deb bu tasiya deganimiz 9 degani. Tasiya 9. Xo'p, qaytadan tezlashtirilgan holatda bir o'qib beraman, yodlashlik uchun osonlashtirib. Xo'p. Ahmad va Hasan o'rtasidagi dialogimiz. Assalomu alaykum, va alaykum assalom. Ayna taskunu qayerda yashaysan? Askunu fi hayil matar.
يعني من عرفت محل سديش ما أين تسكن أنت سين قيد يشيسان أسكن في حي الجامعة من أونيفرسيتي محل سديش ما يعني إذا إذا محل إنجز قوي مكتوب سانجز أسكن في حي ابن سينا أسكن في حي الجامعة أونيفرسيتي محل سديش ما هل تسكن في بيت يعني خالد يشيسان ما تسأل نعم ها أسكن في بيت هم خالد يشيسان وهل تسكن في بيت سينا خالد يشيسان ما تسأل لا أسكن في شقة من كوارتيرا دي شيما شقة كوارتيرا لا أسكن في شقة من كوارتيرا دي شيما ما رقم شقتك كوارتيرا إن رقم نتشي خمس بيش وما رقم بيتك إن رقم نتشي تاسية ديگان توقز ديگان أنا يندي شو ديالوغمز ديگي اشتراك اتكن لغات لارني كورب چخمز بيتون ديگانمز اوي ديگان ديمك بيتون اوي ديگان شقاتون دیگه کوارتیره دیگه نه که قواتلی یک شقا کوارتیره رقم دیگه نه رقم دیگه نه من خب حی دیگه نه محل دیگه نه خب جامعه دیگه نه اونیورسیتی دیگه نه المطار دیگه نه ایرپورت دیگه نه خب لا دیگه نه یوغ دیگه نه لا یسکن دیده یشایده یشایده استقامت قلد دیگه نه چون علم نه دمک دیالوگمز دیگه لغتلر ها جملمس شو يردا مانا دمك بيتون ديگانمز اوي شقا كوارتيرا رقم رقم ديگان حي محل ديگان يسكنو يشايد لا ديگان يوق المطار ايرابورت الجامعه بو اونيستيت ديگان السلام عليكم.